5 kungacha embrionlar bormaydilar, yetib bormaydi. Embriologlarimiz shunaqa bizga tushuntirishdiki, 3-chi kuniga borib, 3-chi kunigacha bu genom ayolniki ishlaydi, keyin uje erkakniki. Esa urug'ida yaxshi bo'lmasa, ular 5-chi kungacha bormaydi deb aytishdi-da. Qachonki agar o'sha 1 gramda 5 milliondan kammi oligozoospermiya, ya'ni urug'larda sonini kamayib, miqdorini kamayib ketishligi oxirgi o'sha darajasi bormi? Albatta biz azv faktor topshiriladi, karyotip обязательно topshiriladi. Mana hozir patsient bor, ikkita patsient, aka ukalar. Birinchi akasi hozir уже 40 ga yaqinlashib qolgan, 2 marta Turkiyada qilishgan, unda homiladorlik bo'lmagan. Azospermiya. Ikkalasi ham azospermiya. Ikkalasining ham karyotipini ko'rdik, fokuslarni ko'rdik, hech narsa chiqmadi. Narushanie endi более моногенный tekshirtirish kerak, egzonlarni tekshirtirish kerak, endi bilmadik, lekin norma gonadotropniy. Assalomu alaykum. Energetik va gazli ichimliklar erkaklar urug'i uchun qanchalik zararli? Ko'plari sigaret chekadi, spirtli ichimliklar ichadi, nos chekadi. Bunga hech kim bu darajada ahamiyat bermaydi. Yana bitta savol bor. Siz ekoklinikalar bilan ishlaysiz bu yerda. Da. Ekoklinikalar bilan ishlaganda shunaqa savol bo'lganmi? Mana 5 kungacha embrionlar bormaydilar, yetib bormaydi. Embriologlarimiz shunaqa bizga tushuntirishdiki, 3-chi kuniga borib, 3-chi kunigacha bu genom ayolniki ishlaydi, keyin uje erkakniki. Esa urug'ida yaxshi bo'lmasa, ular 5-chi kungacha bormaydi deb aytishdi-da. Shunga qanday qaraysiz? Endi bu narsa menimcha predigerlarning podgotovkaga bog'liq. Ya'ni erkak kishida mana shu urug'larni nafaqat olib uni ekishlik, ya'ni ko'p klinikalar na samom deli Dostoyevskiy deydi, mening bir ustozim, urug'ni olib bergin, qanday urug' chiqsa farqi yo'q, biz qilib olamiz. Lekin u bolaning yudachni qanaqadir ham rivojlanmasligi mumkin. Shuning uchun o'sha erkakda podgotovka bo'lish kerak. Ya'ni mana shu narsaga olib keluvchi omillarni ko'rish kerak. Bu yerda albatta bir xil holatlarda tam metabolический sindrom, insulin rezistentnost, ya'ni bu odamda o'sha urug'ga ta'sir qiluvchi hamma sabablarni aniqlab, uni to'g'rilab, keyin tayyorlab qilsa, albatta men o'ylaymanki, yaxshi bo'ladi. Biz ham ekoklinikalar bilan ishlaymiz. Albatta biz bemorni agar bir xil holatda, mana varikatsiyali savolga keladigan bo'lsa, yana qaytamiz. Chunki bu shunaqa diskussionli tema. Bir marta eko qilganda varikatsiyalda burada ko'rsatma bo'lmasa operatsiyaga biz operatsiya qilmaymiz, jo'natamiz, eko qilamiz. Lekin ikkinchi o'sha vaqtda bo'lmadimi farzand ekoni varikatsiyani operatsiya qilamiz. Chunki biz bilamizki, bu narsaga faqat shu sabab bo'lishi mumkin, boshqa sababni biz ko'rmayapmiz. To'g'ri. Bizlar ham hozir shunaqa taktika qilyapmiz. Keyin ularga tushuntiramiz, keyin hatto so'raganimizda erkak kishi dorilarni ichmagan bo'ladi. Ignorirovat. To'g'ri, unga всё нормально. Shunaqa deb aytgan bo'ladi. Yana bitta savol bor. Y xromosoma deletsiyasi, ATF locus. Nima deb o'ylaysiz? Bularni qachon qilsak bo'ladi? Qarang, вообще азв фактор кариотипирования всегда сдаётся, hamma vaqt topshiriladi, qachonki 1 gramda 5 milliondan urug'lar kam bo'lsa. O'zi normada vozda oxirgi nimasida ham kamda 10 million bo'lish kerak. Undan oldingisi biz 15 millionga nima qilar, ya'ni 1 gramda 15 million spermatozoid bo'lish kerak. Umumiy soni 39 million bo'lish kerak. Qachonki agar o'sha 1 gramda 5 milliondan kammi oligozoospermiya, ya'ni urug'larda sonini kamayib, miqdorini kamayib ketishligi oxirgi o'sha darajasi bormi? Albatta biz azv faktor topshiriladi, karyotip обязательно topshiriladi. Azvda 3 ta lokus bor, ya'ni A, B, C. Именно shu subregionlar urug'larda blok bo'lishlikka javob beradi. Ya'ni bu yerda A urug'iga lokusi blok spermatogenezga juda katta ta'sir bor. Bu holatlarda ko'p olimlar va rekomendatsiyalarda ham yozilgan, вообще даже uni urug'larda olib bo'lmaydi deb aytadi, urug'lar chiqmaydi deydi. BCD bu narsa 30-40% hollarda chiqishligi mumkin. Lekin bizda androloglar Rossiyada даже A bo'lsa ham olib ko'rgin deydi. Nimaga desa, bu bemorda taqdir hal bo'yapti. Sen oxirgacha bo'lgin. Endi maqsad undan ham bir narsa undirish emas, просто olib ko'rgin, agar shu bemorga lekin aytgin oldindan, shu senda o'sha urug' chiqish ehtimoli juda past shans. Men shunday shu holatlarda faqat olaman azv faktor. Ya'ni menda tam androloglar ko'plar yozishadi, bizda o'zimizni tam samimiy guruhlarimiz bor. Mana spermogramma yoki nima farzand bo'lmapti, nima qilishga сразу tam azv karyotip topshirgan undemdi. Yo'q, uni o'ziga yarasha ko'rsatmalari bor. Agar misol
Aslında zor spermiyat. A hareketleri 0% bosa. Lekin sonu bosa mi azıf topşırtır mıyım? Karyatip topşırtır mıyım? Agar eko yakşı, misal bu ekodan bakıl kodları eko bu masa karyatip topşırlar mısın ki? Eyvallah deyem, erkek deyem, anıklaştık. Unaka kodatlarda yani biz iminle sonu kemal geçse bir gelinde şu vaxta biz topşırırlar mısın? Bende hazır patient var, iki de patient, aki ukeler. Birinci akiyasın, hazır uşu 40'a yaklaşıp oyan, 2 Mart'ta Türkiye'de kılışken, burada homladoli bulmagen, azı spermiye, ikilasıdayım azı spermiye, ikilasıdayım kariyatetini kurduk, azı fokuslarını kurduk, hiç narsa çıkmadı, narışın, yandı boli monogenli tekşertiriş kereyim, egzonlarım tekşertiriş kereyim, yandı bilmadik, lakin norma gonotropni. Gonotropinlarim yaxshi. FSG betta obstruktivni azospermiyada, значит, bu yerda FSG yaxshi, ingibin nimasi xarin. Betta endi biz gensefter bu assotsiativni zaboleniyani obязательно ko'rishimiz kerak, chunki mukovasidoz degan kasallik, ya'ni o'sha rivojlangan vaqtida o'pkani epiteliyalari именно семенной канатикде, семенной дуктус деференсы, семенной протокде epiteliyalar birga bo'lgan, birga o'xshaganligi uchun mukovasidoz o'pka kasalligi bo'lsa, shunga ham ta'sir qilishi mumkin, ya'ni отсутствие именно o'sha urug' ko'taruvchi kanalni yo'qligi. Albatta men o'ylaymanki, bu yerda gen safter blok topshirish kerak, lekin gen safter blokda ham 200 ta turi bor. Biz obычно eng 26 tasiga olamiz, 26 ta operatsiyasiga, zaboleniyaga. Lekin bu topshirishdan maqsad ertaga o'sha prognoz berish. Bolalarda qanaqa mukovasiz bo'ladim, bo'lmaydim. Lekin men ishonasizmi, ko'p topshirtiraman. Mendan bepushlik azos bilan obstruktiv bilan ko'p keladi. Men hali birorta safter blokda topganim yo'q. Chunki ularning soni ko'p. Lekin abzidan kerak bu standart bo'yicha professor bizni Gamidov Safar Istayevich o'sha 25 yil, 30 yildan beri ishlaydi. Hayotda bir marta topgan ekan. Lekin qilish kerak, bu narsa chiqib qolishligi mumkin. Rahmat. Bizda xos savollar ham ko'p bo'layotgandir. Bizga kelayotgan savollarga javob bera olsak, yana savollarimizni o'qiyman. Assalomu alaykum. Energetik va gazli ichimliklar erkaklar ruhi uchun qanchalik zararli? Endi albatta bu narsalar endi kak saxir yoki ichida agar tarkibda bo'lsa, buni zarari bor. Lekin bilasizmi, eng ko'p beriladigan savollar hozirgi vaqtda aktual internetlarda ham ko'raman. Rossa shu savollar juda dolzarb bo'lib nima qilinadi-da, obsujadat qilinadi, diskussiya qilinadi. Lekin shu odamlarning o'zining tagini ko'rsangiz, ko'plari sigaret chekadi, spirtli ichimlar ichadi, nos chekadi. Bunga hech kim bu darajada ahamiyat bermaydi. Agar bemorda doimiy ravishda o'sha spirtli ichimlar ichish bo'lmasa, sigaret, tamaki narsalar chekmasa, nos, mamaga o'xshagan narsalar chekmasa, albatta buni ichishligi ya'ni me'yordan ortiq bo'lsa, men aytamanki, bir kunda bir marta adrenalin agar misol taksis bo'ladigan bo'lsa, ichsa hech qanaqa uni orqasidan bepushlik bo'lmaydi. Lekin agar oldindan shu odamda bepushlik bo'ladigan bo'lsa, buni ichi buni orqasidan har xil metabolik sindromlar olib kelgan bo'lsa, insulin rezistent bo'ladigan bo'lsa, albatta buni zarari bor. Lekin mana shu odamlarga birinchi navbatda savol o'zim men aytgan bo'lardimki, birinchi o'ziga savol bering. Shu narsalar sizda bundan battar, bundan yomonroq bo'lgan zararli narsalar sizda bormi? Ya'ni bu spirtli ichimlar ichishliklar albatta bular ta'siri katta i tamoki ya'ni nikotin, nikotinoy zavisimiz. A tak obshiy qilib aytadigan bo'lsak, da bularning zarari bor, agar bu narsa me'yordan ortiq bo'lsa. Insulin rezistentnost bilan qanaqa morfologiya, nimalar, qanaqa sifatlar bor? Вообще morfologiya, конечно, aloqasi bor, lekin necha foizga tushirishga bog'liq. Опять тот же вопрос. Если на 2% 2% tushirdimi, lekin metabolik sindrom bormi bemorda, albatta buni ekoni paydo farzand bo'lishining prognozini pasaytiradi. Metabolik sindrom oddiy tilda nima deb tushuntiramiz? Metabolik sindrom bu semizlik. Biz o'zlarimizni tilimizda gapiryapmiz. Ya'ni uzr. Metabolik sindrom degani bu erkak kishida o'zidan ortiq vazn bo'lgani. Masalan, biz indeks massa telani o'lchaymiz, qachonki o'sha bo'yi bilan endi buni bo'yi bilan kilosi vazni necha foiz, masalan, birinchi darajada tam 30dan ortiq bo'lishligi, ya'ni nechki lishni vesda ish qilib ortiqcha vazn agar bo'lib ketsa, mana shuni metabolik sindrom deydi. Albatta metabolik sindrom bo'lgan odamlarda birinchi navbatda biz agar shunda bepushlik bo'ladigan bo'lsa, biz bularning hammasini oldini olish kerak. Biz bularni endokrinologlar bilan albatta ishlaymiz, dieta qilamiz, ya'ni kerakli bir xillarga даже там
гормонлар инсулин берамиз там аземпик чтобы аныклашлиги үчүн. Рахмат. Доля сперматозоидов полной фрагментации ДНК результат 1,25 норма. Плюс-минус 0,35 это более адамы. Так, такой вопрос интересный, может вы поймете. Но имеется в виду, если это касается фрагментации, если вот в процентах 1,25 это не повышенная фрагментация, то есть здесь надо... Таби и буладам, то есть естественная. Если норма зооспермия, спермограммада харакатлары, сонлары, там бошка проблемалар йок, и мартес, яни уже иммуноглобулин G, яни именно... А мартес деген нима деген, чтобы чуниши чун бемаларге, уже антиспермальный антитела деген нарса бор. Любой эрке, бу иммунологически, біз енді аутоиммунный процесс сабабыны білмейміз, нимадыр болады да, өзбекчак бөтерген болсек, эркек кишини уругы чыкыштан алдын, уну каршы хучарлар йопып кояды. Бу бачадонге бор алмайды. Бунакы халатта біз факат экога рекомендация берамыз. Хотя oxirgi kongressda biz juda interesni edi kongress bo'ldi urologistda professor Bajudomov men patent oldim immunologist bespulin deydi dorilarni davolasa bo'ladi dedi qaysi darajada bu to'g'ri и men tajribamda shu dorilarni bergan hamkasblarim birorta hali rezultatga erishgan yo'q menimcha bersa bo'ladi chunki biz ham hozir immunologik bepushtliklarni davolayapmiz immunoglobulinlar bilan menimcha buni bersa bo'ladi yaxshilab immunogrammani o'rganish kerak deb bularda bo'ladi Lekin mirovay literaturada agar immunoglobulin G misol immun martesda tam 90% bo'lsa, bromata tabiiy ravishda dori bilan farzand ko'rganlar bormi? Yo'q, unaqa hali bizda unaqa statistika ham yo'q, no. Bizda ayollarda bo'ladigan. Ha, endi bu ayollarda, da, ayollarda. Bizda ham bo'lishi kerak deb o'ylayman. No, bizda shu bitta professor davolar ekan, qanday davolayapti, endi bilmasam, men ko'rdim. Agar informatsiya bo'lsa, bu haqda ma'lumotlar bo'lsa, biz bilan ham Albatta, albatta, ishlashimiz patent bo'ladi, albatta. Yana savol. Bitta bolali bo'lgandan keyin ham erkak kishi varikocel yoki urug'i pastlashi mumkinmi? No, bu vtorichniy bесплодие, ikkilamchi bepushtlik deb aytiladi. Bizda odamlarda ko'plarda, ya'ni bemorlardan ham bilaman, noto'g'ri bir fikr bor. Bunda farzand bo'ldim, dalshi farzand bo'lish kerak. Bir xil holda shunday bo'ladiki, urug'lar oldindan bo'ladi, oligozoospermiya bo'ladi. Soni даже kam bo'lsa ham, u organizm yosh bo'lganligi uchun, oilasi yosh bo'lganligi uchun tabiiy ravishda farzand bo'lib ketadi. Lekin bora-bora o'sha urug'larning soni kamayib, 0% ga tushib qolish ehtimoli juda ko'p. Shuning uchun biz oligozoospermiyada agar soni kamayib ketsa ham, сразу rekonservatsiya qilib, keyin biz bemorga yordam berishimiz kerak. Ko'pchilik juft lar ikkinchi marta turmush qurishadi deb menda shuncha bola bor, 3 ta bola bor uyda. Qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin? Keyin ko'rganimizda azospermiyani ham topganmiz o'sha paytda. Shunaqalar bo'ladi, sizda hamda. O'ylashadi, что ularda bola bor, endi ну до конца жизни у них так хорошо будет. Yo, bunaqa emas. To'ppa-to'g'ri, да. Ну, это вторичный бесплодие, o'zbekcha qilib aytsak, qisqacha aytadigan bo'lsak, albatta bo'lishligi mumkin. Mana shu sizni holatingizda ikkilamchi bepushtlikka olib keluvchi qanaqadir sabablar bo'lishi mumkin-da. Varikatsiya ham ikkilamchi bepushtlikka olib kelishi mumkin. Oldin olib kelmagan, keyinchalik olib kelgan, buni isbotlash kerak. Lekin mana bu azospermiya haqida endi qancha to'g'ri, men tajribamda shunday holatlar bo'ladiki, azospermiya oldindan bo'lgan. Tuxum juda ham mayda-da. Lekin farzandi bor. Menga haligacha shu zagadka men qayerdan farzand bo'lgan. Hali chiqar. Assalomu alaykum. Erkaklar urug' foizini oshirish uchun uy sharoitida nimalar qilish kerak? Zo'r savol ekan. O'sha endi bizda bilasizmi, hozir internetda doktorlar chiqib, hamma har xil gapiradi. Bor doktorlar, ularda tam podpischiklari ko'p, faqat uy sharoitida davolashni yaxshi ko'radi. Unaqa odamlarda podpischi doimiy ravishda ko'p bo'ladi. Nimaga desa, shunga jilayishlar, shunga xohishlar ko'p, ya'ni xohish uy sharoitida davolaydigan. Men nima deyman, uy sharoitida davolasa bo'ladi, qachonki birinchi klinika sharoitida uni aniqlab uy sharoitida davolasa bo'ladi, ya'ni rekomendatsiya bilan. Lekin hech qachon misol oligozoospermiya daraja harakati pasayishligi yoki soni pasayishligida mana bu o'tni yeb yoki mana bunday uy sharoitida mashq qilib davolashni ilojisi yo'q. Ming afsus. Yana bitta narsa, bu yerda biz meditsina hech qachon o'sha bemorni xohishiga qarab podstraytsiya qilmaslik kerak. Biz bemorga yordam bermoqchimizmi? Biz klinika sharoitida uni tekshiramiz. Keyin yordam bera olamiz. Uy sharoitida biz uni tekshira olmaymiz. Diagnozni aniqlab, undan keyingini yordam bersa bo'ladi. Просто uy sharoitida hamma qilgan narsani
qilish kerak emas deb o'ylayman. To'g'ri. Chunki har bir odam individual qarash kerak. Har bir odam bir jumboq. Shuning uchun bu narsaga juda ham berilib ketmaslik kerak. Hamma qilgan narsa siz hamma emas. Sizning organizmingiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Individual, bir yarim yil oldin varikozni oldirgan, bir yildan buyon doktor nazoratida, lekin o'zgarish yo'q. Sabab nimada? Varikozellini mana shuning uchun varikozelli sizga yordam bermadi degan narsani 10 ta savol bersa bo'ladi. Ya'ni 10 ta sababi bor. Agar varikozelli qachon yordam beradi? Qachonki biz varikozelli shu bepushlikka olib kelgan sababligini aniqlaganimizdan keyin. Shuning uchun bir xil holatlarda shunday bo'ladiki, doktorlarga boradi, doktor aytadiki, senda varikozelli bor, senda shu farzand bo'lmaydi, spermogramma olmay, endi shu tajribada ko'p. Haligi qilmaydi operatsiyani, borib farzandli bo'lib keladi. Shuning uchun bu yerda konkretni juda chuqur o'rganish kerak. Bitta varikozelli bor degani bepushlik degani emas. Ya'ni bu yerda varikozelli значит, agar 1 yildan 1 yil o'tdi, varikozelli operatsiya qilindi, farzand bo'lmayapti, demak sababi varikozelli boshqa joyda. Sababi varikozelli emas. Da, to'g'ri. E'tibor beringlar, demak, agar urug'lar hujayralari yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa, unda sababini tez aniqlaylar. Bu qanaqa sabablar bo'lishi mumkin? No, bu yerda endi infeksiyadan men aytamanki, bepushlikda bizda tarafda erkak kishida 4 ta sababi bor. Birinchisi bu urologический kasalliklar. Там инфекциядан тортып, то там варикоцелли криптархизмнинг тухумлари тушиб қолмаслигигача.